同学们来到教你学国家通用语言情景绘画即学即用2，我是你们的老师 Segila Eskai。今天我们要学习的是第一单元的第一个目标。那这个目标里面都讲了一些什么呢？我们来把书翻到呢第3页啊，第3页。首先是一词多义，一词多义的意思就是bir sözünki köp xil mənisi，bir sözün köp xil mənisi。那我们来看一下，第一个是什么呀？bu xatni biz oldida o'rgandik qo。一共有4种读法，那就是төрт xil tonga төрт xil qilib这个o'qig'ili bo'ladi。那har bir tondagisi o'xshamaydigan ma'nolarni bildirdi va 比如说读一声 ya'ni birinchi ton deb o'qigan vaqtimizda tana 表示赞叹，tana 表示赞叹，就是说哇deganga o'xshash。masalan， 那在这个地方，比如说第一个这里的风景真美呀！bu yerdagi manzar nima degan go'zal vatanim我亲爱的祖国 deganga o'xshash 那种感觉就是赞叹的这种感觉。那第二个呢deganimiz ne bo'lib qoldi? Odatda xuddi biz deganga o'xshash, ya'ni 疑问就是savol so'rashda savol so'ragan vaqtimizda masalan nima dedingiz? 你说什么？你说什么？ deganga o'xshash。那我们再比如再举一个例子siz nerede？ 你在哪儿？你在哪儿？那siz nima ish qilyapsiz？ 你在干什么？你在干什么？那yana masalan biz masalan， 比如说我们跟别人在这个聊天的时候paranglashgan vaqtimizda， 或者说tuyuqsiz bir gaplarni so'ragan chog'da anglamay qolgan vaqtimizda nima deymiz? menga gap qilyapsiz deymiz-ku。那就是你在跟我说话吗？你在跟我说话吗？nimani bildirdi? savol。那üçüncü ton那这个呢是表示疑惑，就是说bir ishni tushunmay qolgan vaqtimizda, bilmay qolgan vaqtimizda debju deb mundaq qilib pastga mundaq tushirib qo'y一下那比如说面的这是怎么回事？这是怎么回事？bu nima ish？ bu nima ish？ ya'ni就是ma'lum bir ishimiz qalbimizda o'tolmay ajab tushunmay qoldim-ku degan chaqda desak bo'ladi andan keyin men masalanga qaytadan degina men gapingni ajab tushunmay qoldim-ku qaytadan degina gapingni ajab tushunmay qoldim-ku desak你再说一遍，我怎么没有听明白？你再说一遍，我怎么没有听明白？ desak bo'ladi， 就是tushunmay qolgan vaqtimizda desak bo'ladi。 那birisi sizga burmunch gaplarni qilayotgan bo'lsa, bunda bo'pti, anda bo'pti deb siz bu gapni tushunmay qolgan bo'lsangiz, desangiz qarshi taraf yana bir qitim deb beradi。 那其实这个deganingiz kendiki gapda bu shu yo'q那就像savol so'ragan chaqda desangiz haqla nima 他没有明白 uqmabdi mendan savol so'rayotdi degandek bo'ladi好，最后一个呢它表示它呢有这个两个，就是qilib qisqaroq qisaq bir ma'noda qisaq yana bir ma'noda。 那比如说这个 qisqaroq bo'lgan vaqtida ju u mushu 这个 qarshi tarafga ma'qul bo'lganligini deganligini bildirdi. ma'qul deb qo'yamiz-ku. ma'qul desak好吧。ma'qul 好吧 deymiz。 那 odatda 我们在这个维语里面也是 ma'qul deymiz-ku. ma'qulmi deymiz? ma'qul mushu deganni 好吧 desak bo'ladi。
那at deganligi 我来接你，明天早上我来接你。ama qul 好吧，好吧，这些不对吧？那agar音较长，我so'zobrak uzunroq qilib chiqarsak nima deymiz? Tana 表示醒悟，就是说醒悟deganimiz就是bir ma'lum bir narsani amdilardan texi deb tushungan bo'lsa，那这个是四声那比如说asli mundaq ganda desek原来是这样原来是这样。那yana masalanga me dikse我这才明白我这才明白我这才明白man endi tushundim man endi tushundim。那asli sen ekansan da原来是你呀原来是你呀degandek。好，那我们这个呢到这里，下面还有一个这个表示什么呀？表示这个助词那cümleningki en ahırda gelip nimini gösteriyor desek 表示惊叹的一种语气bir xil语气，就是 intonasiyani bildirdi demdi。mesela miyedeki ni hao na mushu degan keyingi kelgan chaqda o'qishmagan mush oldidagi xatlarga qarab turib o'qilishi o'zgarib mangdi ni hao emasa bu ni hao bilan oyoqlashgandan keyin ulab mangdi ni hao 然后真新鲜呐我olgandan keyin ya'ni ulab o'zgaraydi bilan oyoqlashsa deymiz。真新鲜呐degandagi 真美呀nima degan go'zal 真美呀andan keyin nima degan salqin desak 真凉快呀desak bo'ladi你好真新鲜呐degandek。好，这个是我们的一词多义。那呢在四种音呢，它表示不同的意思好，词句例示的词句例示deganimiz就是要cümle yoki bo'lmasa formulani ish berishi可不是吗？那shuni deymansa可不是吗？我们在这里先看一下，是一种反问语气，那就是qaytarma sual cümleniki bir turi用在对话里odatda dialogning ichidan chiqadi，表示同意对方说的话，ya'ni qarshi tarafniki gapiga qo'shiladiganligini这个qo'shilmaydi emasa qo'shiladiganligini ko'rsatib beradi。也可以说成是可不吗？那就是说可不是吗 desekmi bo'ladi， 可不 desekmi bo'ladi， 可不吗 desekmi bo'ladi。其实可不是 desekmi bo'laveradi。句末不用问号，那bu gerçi qaytarma sual cümle bo'lgani bilan lekin eng oxirida sual belgisi ekanmaymiz，是一个句号句号bilan oyoqlashadi。那masalan buningdagi tushundikmi bolalar? Yana bir so'zlab bo'lsam bu nima demakchi desakchi, biz mushu boshqa odamlar bizga bir gaplarni qiladi, ya'ni biz mushu gapiga qo'shilamiz. Qo'shilgan vaqtimizda biz doimchi to'g'ri deysa shu deymiz. Hamda yana bir doim ishlatadigan bir so'zimiz bor. Shuni demamsa. Shuni demamsa deganimiz unda dema degan gap emas. Balki shunda sening gapingga qo'shilma deganni bildirdi-ku. Hozir shuni demamsa deganni biz 我们在这个普通话里面 qandaq deymiz? 可不是吗？可不是？可不？可不吗？to'rt xilniki qaysi birisi bo'lsa bo'laveradi. Odatda ko'proq ishlatadiganimiz 可不是吗？ Masalan, bu bola nima degan ish uqdi, nima degan yaxshi desak, 这个孩子真懂事真好。shuni demamsa, 可不是吗？可不是吗？bu dunyoda shu bizga eng kuyindigan odam opamizdir, onamizdir.
这世界上最关心我们的人是我们的母亲吧？这世界上最关心我们的人是我们的母亲吧？那bu gapga siz qo'shilsangiz shuni degani desak, 可不是吗？可不是吗？desak bo'ladi. 可不 desangizmi bo'ladi? 可不吗 desangizmi bo'laveradi. 那现在听明白了吗？那bu yerdagi misolga qarab boqaylik. 这个商店的服务态度太差了。这个商店的服务态度太差了. Bu magazinniki shu mulozimat pozitsiyasi bek nachar ekan. Qarshi taraf bu gapga qo'shilgan bo'lsa shuni deymamsa, nima debdi? 可不是吗？可不是吗？debdi a. Andan 咱们该去看场电影了。咱们该去看场电影了. Bizdeki buna bir kino ko'rib keladigan vaqtimiz keldi. Ne ise 就是 kino ko'rib kelaylik demekçi. Şunu dememse, 好长时间没看电影了. Uzun bo'pti kino ko'rmagili. Şunu dememse, uzun bo'pti kino ko'rmagili. Hozir mashikisi birinchisida pozitsiyasi nachar debdi, ikkinchi odam qo'shilibdi, 可不是吗 debdi. Yana birisiga kino ko'rib kelaylik debdi, shundan keyin uzun bo'pti kino ko'rmaganga debdi, shundan keyin yana birisi qo'pab shuni demasa, uzun bo'pti debdi. Ishqilib 可不是吗 可不deganimiz qanday? Qarshi tarafniki gapiga qo'shiladiganligimizni ko'rsatib beradi. Hop, 下面第二个是什么呀？要不 Yalbu'nun miyada bir ikki deb turg'ini, demak bu yalbu'niki qancha xil ma'nosi bor degan gap, ikki xil ma'nosi bor degan gap. 那我们一起来看一下啊。要不意思是如果不这样，那yalbu'niki ma'nosi agarda bundaq bo'lmasa. 如果不这样 agar bundaq bo'lmasa 表示前边说过的情况做假设的否定。那就是说nimani ko'rsatib berdik desak, oldida so'zlangan shu parazninki nima? Shu parazninki inkor tarafini so'zlaydi ekan. Eng shu 假设的结果, ya'ni bundan keyiniga bir natijani aytildi ekan. Bu gap sal murakkab bo'lib ketdi. Bundaq tushunsak bo'ldi. Miyaga bir parazni qildim. Munda bo'lib qolsa, agar munda bo'lsa deb turib bir narsa dedim. Nima mushuniki agar mushu paraz qilganimni qilmasa, qarshi bo'lib qolsa, qandaq natija hosil bo'ladi? Ya bu deganni akilib keyiniga shu natijani aytsangiz bo'ladi. Masalan, buni agar unda bo'lmasa deb tushungan chaqda masalani balduroq uyga ketdim. Bu men degan gap shuni, ammo balduroq uyga ketdim. Agarda balduroq uyga ketmasam nima bo'ladi? Mushuning qarshi nima bo'ladi? Apam dadam ansiraydi. O vaqtida balduroq uyga ketdim. Bo'lmasa, apangiz dadangiz ansirab qoladi. Lekin mushu bo'lmasa, cho'shichiga yo bu degan so'z. Shu vaqtda bu jumlani nima deb deymiz? 早点回家，要不你爸爸妈妈会担心的。早点回家，要不你爸爸妈妈会担心的。能不能明白？mushu yaqinda mavzunliq imtihon yaqinlashdi. Endi hozir qanday qilishimiz kerak? Yaxshi takror qilishimiz kerak. Yaxshi takror qilmasak-chi, imtihonni yaxshi bermaymiz, imtihondan o'tolmaymiz. 我们说要抓紧时间复习了, vaqtni ching tutib takror qiling. 要抓紧时间复习了，要不考试会不及格的，要不考试会不及格的。bunda bo'lmasa imtihondan o'tolmaysiz. 要不考试会不及格的。明白了吗？kitobdagi misolga qarab boqaylik. 这么晚了，赶快回家吧。mushtaq kashib ketdi. Shunday kashib ketdi. 赶快回家吧。tezdan uyga keting. 要不家里人会担心的。bo'lmasa uydagilar ansirab qoladi. 要不家里人会担心的。bo'lmasa uydagilar ansirab qoladi. Ikkinchisi, 赶快走. tez mengim. Tez mengim. Tez mangsangiz nima bo'ladi? Bo'lmasa poyezdga ulgurolmaysiz. 要不就赶不上火车了.
要不就赶不上火车了。好，那这个是要不你给birinci ma'nosi，就是说mında qiling bo'lmasa mında bo'ludi deb agar ashta qilmasangiz bir mında natija hosil bo'ldi deb keyingiga shu natijasini aytamiz.那ikkinchisi的口语中ağız tilida要不常用来提出建议，那doim aytilib demiş qiladiganimiz teklif fikir berdiganimiz qarshi tarafga. Bu yoshi bir选择，那qarshi tarafga bir ilaqa tanlash berishdan bu bir xil tanlash bo'ladi ekan. Na 就是说bo'lmasa munda qilayli, bo'lmasa anda qilayli deb degan vaqtimizda mushu bo'lmasag'imi mushu yo buni ishlatamiz. Masalan, kechda qandaq uyga ketasiz? Bo'lmasa men olib qo'yaymi ya? Men olib qo'yaymi ya? Bo'lmasa deb turibman deganim bu qarshi tarafga bergan bir nima, bir fikrim. Siz bu sizga nisbatan bir tanlash bo'ladi demakchi, ha? 你晚上怎么回去？要不我送你吧。你晚上怎么回去？要不我送你吧。desak bo'ladi. Teklif fikr. Tushundingmi? Nima kitobga misol qarab boqaylik. 要不7块钱吧，我买2. Bo'lmasa 7 qo'yib bering. Demak bu odam chuchuqun bir narsa setib edi, 他正在买东西。然后qarshi tarafga baho olishyotdi. Bo'lmasa 7 qo'yib bering, 2 olay. 要不7块钱吧，我买2. Balkim tavuzli deb o'ylagan bo'lsak. 好，第四个呢，包饺子太麻烦了。那juavi tugish bek avarchilik. 包饺子太麻烦了，要不我们做抓饭吧？ya bo'lmasa polo itayli. 要不我们做抓饭吧？ ya bo'lmasa polo itayli. 那就是说 polo itish bizniki yana bir tanlashimiz bo'ldi. U mening bergan bir teklif fikrim bo'ldi. Chunki mencha polo itish oson, shuningga ya bo'lmasa bunda qilamdi deganga o'xshash. 比如说 biz miyada hozir mashina saqlayapman, ham shu avtobus saqlayotganga yarim soat bo'ldi. Bu avtobus texnik kelmadi. 哎呦，我们在这里等了半个小时了，这公交还没有来。那shuning bilan mening yonimdagi odam do'stim menga nima deydi? Ya bo'lmasa taksi bilan ham ketaylik bo'ldi deb menga nima berdi? Teklif fikr berdi. Ta nima deb deyish kerak? 要不我们打的回去吧？要不我们打的回去吧。Chiqilib, ya bo'lmasa deb turib qarshi tarafga teklif fikr bergan vaqtingizda yo bu deb deyishni unutib qolmang. 第三个，再什么什么不过了，再什么什么不过了。那再deganimiz 就是再见的bir uygandik, o 不过了是 o'tmaydi. 那再什么什么不过了，它呢表示没有能超过这个的意思，就是说不能的ish ketadigan yo'q，相当于nimaga tenggan最非常 an noiti degan bilan o'xshash. 类似说法，那不能够o'xshaydigan deyishda yana 再什么也没有了，那再什么也没有了，第四么bo'ladi deydi。一般结构是 odatda bu qanday qo'llab再加形容词加不过了，再一个 suhbat qilib anandagi 不过了。那比如说 onun da mu güzeli yoktu, naydi güzel demekçi bo'lgan bo'lsa 再美不过了，再美不过了。Hozir men ikki xil deyilishni dedi-ku, yana birisi 再什么也没有了debdi-ku. Nima shuni ishlasakmi bo'ldi-ku, 再美也没有了，再美也没有了 desak bo'ladi. 那比如说我们来看一下它下面的例子。你能教我普通话？ Siz menga 普通话呢 o'rgatsiniz， 这再好不过了。Uningdimi yaxshi ish yo'qdi， 这再好不过了。Uningdimi yaxshi ish yo'qdi。好，第二个呢，这件事让小李办再合适不过了。Bu ishni 小李给bajargizsak uningdimi mos keladigan yo'qdi， 就是说bu ishni bajarishda 小李 eng mos keladi. Birinchisida demakchi, siz menga shu 普通话ni o'tib qo'ysangiz,
buningdan o'ta yaxshi ish yo'qdir. Ya'ni bu ish cho'qim eng yaxshi ish deganni bildirdi. Na tongshimi. Qo'ylama. 再 o'tirg'i sifat akilib 不过了，再美不过了，再大不过了，再好不过了，再坏不过了，desak bo'ladi. 好， ishqilib mushu darajasini oshirish degan mushunga kelgan vaqtimizda有很多种说法啊。那现在buni biz deb bo'ldik. Endi men bilan mushu 词句历史ninki mendigiman misollarini 跟我一起来读一下啊。这个商店的服务态度太差了，这个商店的服务态度太差了，可不是吗？可不是吗？咱们该去看场电影了，咱们该去看场电影了，可不，好长时间没看电影了，可不，好长时间没看电影了。这么晚了，赶快回家吧，要不家里人会担心的。这么晚了，赶快回家吧，要不家里人会担心的。赶快走，要不就赶不上火车了。赶快走，要不就赶不上火车了。要不7块钱吧，我买俩。要不7块钱吧，我买俩。包饺子太麻烦了，要不我们做抓饭吧。包饺子太麻烦了，要不我们做抓饭吧。你能教我普通话，这再好不过了。你能教我普通话，这再好不过了。这件事让小李办再合适不过了。这件事让小李办再合适不过了。好，这个呢是我们的这个词句例式。接下来我们来看一下我们的表达方式。第一册书mushu birinchi kitobni o'rgangan vaqtimizda biz salom qilishni o'rgandik. 打招呼，就你好，早上好，你好吗？我很好，你呢？deganlarni o'rgandik, 对吧？那么 endi 我们要学问候yani ahvol so'rash. Masalan, uydagilar qandayraq, tinchlikmi, yaxshimi, ma yaxshimi? Aka sodingiz qandayraq, uyg'onishingiz qandayraq, palonchi kuncha hamisi qandayraq deganni o'rganamiz. 首先其实就是书上的内容, mushuning bilan o'xshab qoladi. 生意deganimiz nima desak-chi, so'da. Andan keyin 身体deganimiz salomatlik, 身体deganimiz salomatlik, buni so'zlikda o'rgandik. 学习 o'rganish 成绩 degan natija. 那学习成绩 deganimiz o'rganish natijasi. 好，那过的deganimiz o'tish deymiz, 就是 kuningiz qandayraq o'tyapti degandek ma'noni bildirdi. Na birinchisi mushu 怎么样 deganga qarab baqsa, 你的生意怎么样？我的生意很好。你的身体怎么样？我的身体特别好。你的学习成绩怎么样？我的学习成绩挺不错的。你过得怎么样？真的太想你了。我过得挺好的，我也特别想你。好，miyadan qalsak buning hammasini nima deb so'rabdi? 怎么样deb so'rabdi. 那就是说 ahvol so'ragan vaqtimizda qarshi tarafdan qandaqroq deb turib 怎么样 deb so'rasak bo'ladi deganga. Nimasini so'ramoqchi bo'lsangiz, shuni 怎么样 desangiz bo'ladi. Masalan, opangiz, dadangiz qandaqroq desak, ni baba, mama 怎么样? 那miyada sodasini nima deb turib 生意 deymiz. sodingiz qandaqroq? 你的生意怎么样? o'rganish natijangiz qandayroq? 你的学习成绩怎么样? 那 qandayroq o'tyapsizlar? 你过得怎么样? 那就是说 ishqilib mayli nima ahvoli bo'lsin, mushuni deb andan keyin keyniga 怎么样 ni aytsak, shu ishninki, shu narsaningki ahvolini so'ragan bo'lasiz. Bundan tasamas. 那miyaga sizni bak yaqindim deganni o'rganib olsak bo'ladi. 真的太想你了. Bu mazmunni cho'qim yodlab bitdimiz, juma bolalar. 真的太想你了. 那我过得挺好的, men xili yaxshi o'tyapman. 我也特别想你, men sizni bak yaqindim debdi. 好, 那unda bo'lsa, matipda nima debdi?
你的父母都好吗？父母deganimiz ota-ona shunday. 你的父母都好吗？ ota-onangiz yaxshi turyaptimi? 我的父母都非常好。ota-onam yaxshi. 你最近身体好吗？ yaqinning salomatligingiz yaxshimi? 我最近身体挺棒的。xeyli qaltis. 他的生意还好吗？ uninki savdosi xeyli yaxshimi? 他的生意还不错。uning savdosi xeyli yomon emas. 你的学习成绩好吗？ o'rganish natijangiz yaxshimi? O'rganish natijam nihoyatda yaxshi. 那么也的bu qaysi xat orqali so'rabdi desak, 好吗？好吗？那就是说嘛，两边用的东西差不多。那buning da nimani bilamiz? Bilgili bo'ladigini ma'lum bir odamniki ahvolini mayli qaysi jihatdagi ahvoli bo'lsin, shuni bilmoqchi bo'lsa, 怎么样 yoki bo'lmasa 好吗 deb so'rasak bo'ladi. Balangiz yaxshimi desak, 你的孩子怎么样 desakmi bo'ladi. 你的孩子好吗 desakmi bo'ladi. 好吗 deb so'rasangiz bo'ladi. 怎么样 deb so'rasangiz bo'ladi. Xizmatingiz qanday bo'lyapti desak, 你的工作怎么样 desak bo'ladi. 你的工作好吗 desakmi bo'ladi. 那这个是好吗 bilan 怎么样? Demek ahvol so'rag'an vaqtimizda ni haodan boshqa uzunroq paranglashib qolsak, bu yaxshimi, u yaxshimi deb ahvollashgan vaqtimizda ya 怎么样 bilan so'rang, ya bo'lmasa 好吗 bilan so'rang. 好，这个会了吗？那跟老师一起读一下啊。你的生意怎么样？我的生意很好。你的身体怎么样？我的身体特别好。你的学习成绩怎么样？我的学习成绩挺不错的。你过得怎么样？真的太想你了。我过得挺好的，我也特别想你。你的父母都好吗？我的父母都非常好。你最近身体好吗？我最近身体挺棒的。他的生意还好吗？他的生意还不错。你的学习成绩好吗？我的学习成绩很好。好，那这个呢读完了。Anandaki shu o'qib bo'lgandan keyin yana bir narsani bu yerdan o'rganib olg'ili bo'ldi. Hamisha 很好很好很好lam emas. 就像oldida biz o'rgangandek 再好不过了，很好，特别好，挺不错的，挺好的。非常好，挺棒的，还不错。qatarlab 就是说 back night, xili degan so'zlarni bildiradigan mushtaq har xil variant ifodalashlar bor. Hamisha 很好很好很好lam, 很lam ishlatmay boshqasini tang ishlatib qo'yaylik. 好，那shunday so'z o'rgandik, lazoya ketmasin. 这个呢是表达方式都会用了吗？那 o'zaro shu ahvol so'rashib beqishni unutib qolmanglar. 最后一个看一看，学一学。bu bizningki shu rasmga qarab turib o'rganadigan mazmunimiz. Rasmda bor bo'lgandan keyin miyada bu rasmlarni balkim ba'zilarimiz tushunmay qolgan bo'lishimiz mumkin. 那我呢说一下 birincisi men qarsak ikki bir qiz o'g'ilni to'y qilib o'tibdi. Demak bu to'yning rasmi. Ikkinchisi yugarmoqchi. Bu yengashi什么呀? Shu tanarkat yig'ini.聚会bo'lsa bu yerga birmuncha bolalar bu yerda rasmdan tushibdi, bu yengashi faoliyatda, yig'ilishdanmi. Andan keyin bu bayroq chiqarish murosimi ekan. Keyin yerda to'rtdan birisi turdi. Uni yengashga shimjir tug'ilgan kun. Eng oxirgisi ko'rgazma. Na bularni qanday deydi ekanmiz? Kan老师一起念一下啊。婚礼，运动会，聚会。升国旗仪式，生日聚会，展览会。好，那这6个都是属于什么呀？活动类，yani faaliyet türlüsü kirdi活动类，婚礼、
运动会、聚会、升国旗仪式、生日聚会、展览会дегенде. бұларға мұшыланың әмісіге жо қатнашқанға неме дейміз? 찬자 дейміз. 찬자 мұшта қатнаштымсек жо 찬자谁谁谁的婚礼参加运动会参加聚会参加升国旗仪式参加生日聚会参加展览会要给我们是去展览会都可以那今天我们的课呢就上到这里mazmuni saljiqraq degan qaytib berib qayta ko'rib qayta takror qilishni unutib qolmanglar今天我们的课就先上到这里同学们下一期